Bir kichkina fil Elli sokin ormon bo'ylab yurardi. Oy nurida uning ko'zlari yaltirardi. Ikki, u baland daraxt ostida to'xtadi va yulduzlar bilan to'la osmonga boqdi. Uch, osmonda oy yumshoq kulib turardi, kumush nuri bilan atrofni yoritib. To'rt, to'satdan havoda mayin bir ovoz eshitildi. Elli. Elli. Besh, Elli atrofga alangladi, kim uni chaqirayotganini bilmoqchi bo'ldi. Olti, u belogini ko'tardi va osmonda jilmayib turgan oyni ko'rdi. Yetti, uning yuragi tez ura boshladi. U ilgari hech qachon oy bilan gaplashmagan edi. Sakkiz, oyning ovozi yumshoq va iliq edi, ormonni sehrli tovushga to'ldirdi. 9, Elli quloqlarini qimirlatib, e'tibor bilan o'sha ovozni tingladi. 10, oy sokin va sirli tovush bilan so'zladi, nuri osmonda porladi. 11, menda bir sir bor, dedi oy, faqat yuragi bilan tinglay oladiganlar uchun. 12, Elli quvonch bilan jilmaydi, uning ko'zlari hayratdan chaqnab ketdi. 13, ba'zan, dedi oy, hatto eng mehribon yurak ham o'zini yolg'iz his qiladi. 14, Elli sokin xo'rsindi, kecha juda tinch edi. 15, sen yolg'iz his qilgan paytingda, dedi oy, men senga sehrli hikoyalar aytaman. 16, Elli hayrat bilan tingladi, tasavvuri rang-barang manzaralar bilan to'ldi. 17, u yaltiragan daryolarni va uzoq o'lkalardagi sehrli jonzotlarni ko'z oldiga keltirdi. 18, u ko'zlarini yumdi va oyning hikoyalarini yuragiga joyladi. 19, kumush nurlar uni tinchlantirib, yuragini quvonchga to'ldirdi. 20, u yulduzlar ostidagi yoritilgan dashtda raqs tushayotganini orzu qildi. 21, Elli o'zini jasur va sehrli his qildi, garchi u kichkina fil bo'lsa ham. 22, ormon yaltirab ketdi, u esa yoritilgan gullar orasidan yurdi. 23, u belogini ko'tardi va oydan minnatdorlik bilan jilmaydi. 24, oy mayin ovozda shivirladi, yuraging sehr va do'stlikka to'la. 25, Elli sekin yurdi, uni yangi sarguzashtlar kutayotganini his qildi. 26, u chuqur nafas oldi, oyning yumshoq nuri ostida tinchlik topdi. 27, atrofida chaqmoqtoshlar uchib, osmondan tushgan yulduzlarga o'xshardi. 28, oyning hikoyalari unga jasorat berib, yuragini yorug'lik bilan to'ldirdi. 30, yuragi quvonch, mo'jiza va do'stlik bilan to'lib, u tinchgina uxlab qoldi.